Salom do'stlar hammaga. Bugungi videoda biz meni do'stim Bahodirxon bilan birgalikda Orolda yashab qoldikni 3-qismini chiqaramiz. Sizlar albatta like bosib obuna bo'lsanglar, biz ham buni balkim yana 4-qismini chiqarib qolishimiz mumkin. Boy bo'lgunimizcha yana like bosinglar, obuna bo'linglar. Qani bo'lmasam biz videoni boshladik. Like bosib obuna bo'lib qo'yganlar uchun biz o'zimiz uyimizni quryapmiz mana. Ko'rsalar bo'ladi mana, meni o'zim daraxtim o'sibdi mana. Hop, bu yerga biz tepasini yog'ochni yopayotgandim. Keyin biz maytlarga o'zimizni anaqa g'alati toshlik, toshga o'xshagan blokdan qurayotgandim. Endi u yog'ini ham ko'rsanglar bo'ladi, qancha quraman ekan. Uyimni oxirigacha bitirishim kerak edi, suv toshib ketdi. Hop, bizga kommentariyga yozib qo'yinglar, qancha qumdan meni uyimni qurayotgan blogimchalik qilib qancha qumdan yasasa bo'lishini. Hop, bizga juda ham ko'p daraxtlar kerak. O'la suv toshib ketdi yana. Suvni biz albatta qum bilan yopib qo'yamiz. Bo'pti, endi men o'zimni shu shunchaki mana bu bloklardan yasab, uyimning atrofini o'rab qo'yamiz. Xo'sh, bizga mana 6 ta bo'lar ekan. Uyimni tashqarisidan qilsam, xo'sh, bu yerdan do'stlar bizga hali juda ham ko'p kerak. Ikkala bu yerdan sindiramiz. Bizga deraza ham, bizga deraza kerak. Ya'ni deraza bo'lishi shart emas, yorug' ham bo'lsa bo'laveradi. Shu yerda sindirsak, shuncha qumdek biz yetkazib yubora olamiz. Like bosib obuna bo'lsanglar yetkazib yuboramiz. Shu yerga qo'yamiz bunisini. Bu yerdan sindiramiz. Bu yoqdan bo'ldi, bu yoqdan ham bo'ldi. Xo'sh, yana bizga bitta, ikkita kerak bo'ladi. Bu yerdagi qumlardan olamiz. Bu qumlar bizga juda ham kerak. O'zimizga juda ham hozir ko'pgina olsam o'zimga deraza uchun ham kerak bo'laveradi. Bu qumni qizdirib o'zimizga oyna yasa olsak, juda ham ko'p oynaga yetadi. Shu suv ham kelaverar ekanda. Bo'ldi. Mana shuncha qumdan bizga yetarlicha kerak yetarlicha bo'ladi. Verstakdan hop, biz birinchi bu qumdan ikkita kerak edi. Ikkita yasa olamiz. Bitta pechka. Pechkani mana bu yerga qo'ysak, bu pechkaga oynadan hop hammasini qo'yib, bu yerga ikkita. Agar yana agar do'stimdan hozircha yog'och so'rab turay. Do'stim, yog'och bormi? Hoy. Qancha? Qancha bo'lsa ham, hech bo'lmasam bitta bering. Qani? Daraxtda. Qoldimi daraxt? Daraxtagina olamiz. Ikkita bo'ldi. Bundan yasaymiz. 8 ta. Qo'ysak, hop, endi biz bularni tepasini yoramiz. Tepasiga. Ey do'stlar, bizda juda ham zo'r bo'ladi tepasi. Fasoni juda ham zo'r bo'ladi. Tepasini ochib, oynadan qilamiz. Tepasi agar oynadan bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi. Oyna ham juda. Oyna bilan yana bitta oyna bo'ldi. Yo, ikkita oyna bo'lganda o'sha yana bitta tayyor. Yana bitta shu tayyor bo'lishi kerak. Sanoqli daqiqalar va uyimizni tomi oynadan bo'ldi. Biz xo'sh, bizga bu yerga qo'yamiz, bu yerga. Do'stlar, uyimiz cho'tki. Bu yerdagi mana bu bitta oyna pishibdi. Bu yerdan biz hop bizga bizga hali bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Beshta kerak. Ikkita. Do'stlar, to'rtta, yana bitta. Hop, bu ham tez-tez pisishi. Va yana bitta do'stlar. Shu bizda tayyor. Mana bu yerdagi 5 ta bo'ldi. Yo'q, yana bitta kerak. Mana do'stlar, shu tayyor. 16 ta o'sha. Agar do'stimga ham agar kerak bo'lsa, qolganini beraman. Do'stim, sizga oyna qo'yib qo'yapti. Peki. Derazalaringizga. Derazalarga oyna qo'yib qo'ysak bo'ldi, hamma joyi tayyor. 9 tasi menga kerak qolgani. Hamma do'stimni, meni uyim ham shinamgina, tepasi oynadan. Shinamgina oynalari bor, tayyor uy bo'ldi. Xo'p, bizga yana xo'sh, tepaga chiqqanda yo hech narsa kerak emas. Bu oynalar ham pishibdi, o'sha yog'ochni olib sandiqqa oynalar solamiz. Bizga kerak olma, qilich, hamma narsani solib qo'yamiz. Do'stlar, hozir yomg'ir yoqqaniga uy juda ham sovuq bo'lyapti. Shuning uchun bu go'shtimizni pishirish uchun o't yoqib qo'yamiz. Uyimiz ham yorug' bo'ladi. Do'stim, biznikiga keling, issiqqina o'tiramiz. Endida o'zimiz mayda ikkita stol olib qo'yaman. O'zim chaqiraman, keling deb. Issiqqina o'tiramiz, endi gaplashib. Mana bu yerga bunday qilib turib. Ana do'stlar. Do'stim bilan endi do'stim bilan nima gaplar, gaplar. Birinchi, ey yo'q do'stlar, bizga birinchi bo'lib agar o'tdan bizga mana bu pishgan ko'paymadi. Nega bunaqa? Mayli, mana bu yerdagi do'stimni ham uy yorishibdi. Fakel bormi? Menga bitta bering. Bitta qo'yibdi. Tashlang. O, rahmat. Yuring biznikiga gaplashib. Narsa pishirib beraman. Ha, как раз mendan bitta grill bor edi. Keling, keling. Go'shtni bedalaringiz pishmadimi? Yo'q, pishmayapti. Men sizga girilmay. Tayyor kelishingizga issiqqina uyda pechka ham yoniq. Keling, o'tiringchi, qani do'st, mana hop yorug' uyda gaplashaylikchi. Nima bo'lyapti endi ishlar? Ha? Qalay gaplar endi? Men ham bedani urdim. Hammasini mana shu jicha gullagan joyi bor edi ekan. Jicha jicha gullab qoladigan shetlarini urib qo'ydim. Bedalaringizni o'rdingizmi? Ha, sizniki gullamabdi-yu, o'rish ketdi ekan. Ha, men ham ikkitasi gullovdi. Endi mana men ham ovoldim mana. Pechka ham o'chaver ekanda shu pechka. Pechka, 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 pechka o'chaveradi endi. Ha, mana endi Ketdik ham biznikiga sal kattaroq. Zombi. Ye? Tayini og'zi yetilgan Ha, zombi bor. to'xtab turing, qochib turing. Bu bilan o'zim gaplashaman, siz bemalol uyda o'tirib turing. Qilichim olib kelmadim. Toshimizni solamiz bu yerga va do'stlar qilich bilan nima kiyda sen? Ay, uzr, uzr do'stim, deb ketib qoldi. Ma, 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 ma. Ket. Ey, do'stim. Men ham yaqin bizga ketdik. Yuring, yuring, yuring. Tashqari. Tushdi, tushdi, tushdi. Orqangizdan tushdi. Sol, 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 sol. Creeperlar bor ekan. Kiring, kiring uyga, kiring, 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 bo'ling, bo'ling. Creeperlar bor ekan. Keling. Kiring. Pastdami, tepadami? Ha, tepada o'tiraveraylik bu yoqqa Narsa sovuqroq. yo'q. Mayli. Bu tarafga qanday o'tasiz, voy? Nari tomonda eshik ko'ryapsizmi? Qaysi? Orqa tomondan kirish eshigi bor. Ha, o'zi texnologiya ekan u. Bu yoqda creeper. Do'stlar, bizga Sekin aylanib o'tish kerak, sekin. Ha, creeperga menga nima? Mahki. Creeper u yoqda. Kelyapti, kelyapti. Kiring, kiring uyga. Kelyapti, kelyapti. Kiring uyga. Kelyapti, meni ko'ryapti, meni ko'ryapti. Ha, Men ko'raveradi. aldashib aldab kelaman. Hammani ko'radi u. Qand beraman deb aldab kelaman. Voy, Ma kelingchi, men oldimga kelingda. Portlab ketadi hozir. Sen kelmay turgin. Senga qarayotganda men ursam portlamaydi. Do'stim. Ketdim, men o'ldim. Men hech narsam yo'q edi. Boring endi. Ketdim men. Qayerda edi? Do'stim, urug' yo'qmi? Urug'. Urug'dan asarim yo'q. Eh, mayli do'stlar, endi biz ham o'zimiz uyimizga boramiz. Bo'pti. Bo'pti, ertaga gaplashamiz. Mollar qayerda kelgan, o'ldirib pishiraylik. Bo'pti. Yo'q, ana. Keling birga o'ldiramiz. Bittasini. Ana. Qochma. Ana o'ldirdim. Oling. Ketdik. Oldingizmi? Yuringchi. Jo'jani nima qilamiz? Zombi kelyapti, men qochdim. Hamma uyga, uy yo'la, ko'chaga uyga. Ana men orqamdan yur. Ha, Eshigi sindiryapti mana. Qaysi? Zombi. To'taganda. So'ng orqasidan men o'tolmayaptim. Men tarafga creeper ham kelyapti-da. Iltimos yordam bering. Men Qoching creeper. Qoching, o'zim o'ldiraman. Ha. O'ldi, o'ldi, o'ldi. Hech kim qolmadimi? Yo'q, qolmadi. Bo'ldi, uyga kiramiz. Cho'chqani o'ldirishga yotdan hozir. Bo'ldi, do'stlar. Tilla cho'mishda Shu suv uydamiz endi. Ye, nima bu? Ko'pga tushib. Hop, endi do'stlar, biz bu yerga go'sht ikkalasini ham qo'yamiz. Yoqish uchun sandig'imizda yoqish uchun loy bor, boshqa hech narsa yo'q do'stlar. Terini solib qo'yamiz, bu zombini go'shtini solamiz. Buni solamiz, bu va buni solamiz. Urug'ingiz bormi, do'st? Yo'q. Yo'q. Ha. Eh, bekor bo'pti-da urug' yo'qligi. Jo'ja qamaganimidi? Ha, yo'q, jo'ja o'zi boru jo'jamiz. Shunchaki ko'paytirmoqchi edimda hosilini. Xo'p. Bizga do'stlar, bizga nima kerak? Ovqat kerak. Go'sht, qornim ochligidan cho'chqaning go'shtini yeyapman do'stlar. Cho'chqaning go'shtini yedim. Majburligimdan. Bizga qancha fakir, bizga ko'proq fakir kerak ekanda zombilar spam bo'lib qolyapti maytda. Bu Ertaga men ham beda ursam kerak. Baribir eshigimni sindira olmaysan, zombi. Chunki men odamlar urib o'ltirib qo'yaman. Rahmat do'stim. Chiqishga ham ulgurmadim. Qoching, u meniki. Ma, ma. Ikkalasi ham, ikkalasi bilan urushaveramiz. Ma, ma. Hay. Ikkalasi ham sizga tashlayapti. Ma, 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 ma. Ma, ma, ma. O'ldi bittasi. Ma, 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 ma. O'ldi. Jo'jani o'ldirmoqchimisiz? Xo'p, urug' bor ekan. O, to'g'imiz tuxum tug'ibdi do'stlar. Kechik. Urug' tashingchi menga. To'xtab turing, mana uni qolmay olay. Bormayapti orqangizda. Chini, nima yemayapti? Kel bo'lmasam basharangga tuxum otaman. Ve, ketdik, ketdik, ketdik. Egaling ketdik. Bittasi, ikkalasi ham bormayapti, bittasi bormayapti. Bor ey. Ertalab tushyapti. Bo'ldi. Ikkita. Ikkita. Ha, bering. Qancha? Bitta ekanda. Meni bitta hosilimni yo'q qilishuvdi ekan. Ekib qo'yamiz. Voy, pishasiz. Do'stlar, do'stim. Gullamabdi, gullasa uramizmi? Gullasa uraveraylik. Do'stim, agar tuxumimiz ko'paysa to'rt ham qilib ko'ramiz a? Menda 3 ta tuxum bor ekan. 3 ta, bitta kerak ekanda tuxum. Hop. Shakarim ham bor. Shakar ham bormi? Sutchi, sut, sut. Sutga paqir kerakda. Do'stim, paqir yo'q-da bizda. Yo'q-da. Oshqovog'ingiz bormi? Oshqovoq? Hı. Oshqovog'im yo'q. Sizdami? Yo'q-da. Bo'lganda. Do'stlar, pishirar dedi. Daraxtchi, daraxt bormi? Daraxt yo'q. Ekib qo'yganmiz. Yog'ochli, yog'och. Daraxt yog'ochi bormi? Yog'ochi yo'q. Daraxtki yo'q. To'g'ri. Bedani uraman. Mana sizga urug' kerakmi? Osh urug' tushdi. Men kecha ertalab yo'qolib bo'lyapti kelmasak. Shunga ekanda. Suv bor. Ekib qo'yibman o'sha. Men turgan joyga ekish kerak. Ekik. Ha, oldiga to'g'risi ekib qo'yim. Pishganlar bormi yana? Men o'zim bir-birimizga uzr. Gaplashish uchun zombining go'shtini ushlab, g'ajib ichidan. Ha, sen bitta solaman. Yuring, bitta bitta manaqa yog'ochingiz bormi? Uyingizda qurgan yog'ochingizdan? Bor. Berib turing. Qancha kerak? Tashingchi bitta o'ntacha. O'ntacha. Mana. Yana bitta beda bormi? Hop, yuringchi men bilan. Beda pishmadi hali. Yo'q, qo'yingiz bormidi o'zi? Bedam urug'imi? Yo'q. O'sgani. Ha, bor edi, bor edi. Menda ikkita bor ekan, sizda bitta bo'lsa, uchta bo'ladimi? Uchta paqir topish kerak-da, paqir. Siz yo'qmisiz? Yo'q-da. Men yuringda, yuringda men bilan. Chiqing. Ketdik. Ketdik. Qayerga boray? Joy yo'q o'zi boshqa. O'zi orolda yashayotgan. Nega bu sekin yuryapti? Qaytavering. O, daraxt o'sib ketdik, qayting. Yog'a yuraveringchi. Bitta joyga boraylikchi. Tushmaganmisiz? Yo'q. Ha, tushmabsiz. Ketdik unda. Mana shu oldingiz. Tushib olganim yo'q. Tushmadingizmi? Aylanyapmizmi biz? Hı. O, yoqda mana orol ko'rindi-yu, bosaylikchi. Ey, orol. Birinchi ja bo'lmasa to'g'riga ketamiz. Yo'q, qaytaveraylik. Yo'q, O bosaveraylik. daraxtlar o'sibdi, men daraxtlarim. To'xtang, bo'pti, men suzib boraman u yoqqa. Yo'q, to'xtang, to'xtamang. Ana jo'jani bolasi bor ekan mana yerda. Katta bo'lmabdi u. Mana to'xtadim. O'z ketavering mana. Men tushdim. Keyin meni olib keting deganda olib ketasiz. Men piyoda ketyapman. Qayoqda ketolmaysiz? Borasiz, siz men meduza. Meduza. Meduzani qayog'ida ovlamasmidi? Menga farqi yo'q. Bizlar zombini go'shtini yeb ko'ramiz. Mana, ikkitani to'ydirdi. O'siraverdi. Urdingizmi meduzani? Bitta urdim, o'siraverdi. O'sirib yubordi. Nafasingiz yetmasdan o'lib qolasiz. O'ldirdi. O'ldirdingizmi? Berdimi narsasini? Buqam. Ha, yuringchi, boshqa yerdan qidiramiz meduzani. Qani siz? Yuring, yuring. Ko'ryapsiz? Yuring, yuring, yuring. Ketyapman. Ketyapman. Mana meduza ko'rdim. Bo'ling, ketib qoladi, bo'ling. Men uyga boraman, ya. Men meduza tutib kelaman, bo'pti. Men ash meduzani tutishga harakat qilamiz, do'stlar. Birinchi qismda, ikkinchi, birinchi qismda tutolmadik. Mana ash meduza. U kattaligini qaranglar. U bedam gullabdi, o'ray. Qani u? Kirib ketdi u. Hech bo'lmasa ikkita urdik, lekin o'lmadi. Eshak ekan. Ikkita u yoqda meduzalar yuribdi. Faqat bizga meduza, ya, shart emas. Oy. Ohoho, do'stlar. Yangi joy. Sizni ko'ryapman, ko'ryapsizmi meni? Oh. Oh. Keling, men sizni ko'ryapman, uni. Ko'rdingizmi meni? Yo'q, afsuski. Yuribsiz ana. Siz olib ketaman, to'xta, yaxshi joyda qimirlamay turing, ketyapman. Ko'rdim sizni ham, bo'ldi. Bo'ldi, kelib turavering yaqinroqqa, birga. Turing endi. Ashaqqa boramiz. Ketyapman, siz olgan. Bo'pti. Ko'ryapsizmi meni? Qarangchi. Ko'rib turibman. Kelavering. Lekin meni qo'lim oshgan. Keling, kelavering. Ketdik, aka. Yuring, chiqing. Ketdik. Chiqdingiz-a? Bosing. Qayerda Yangi edi? joy topib oldik. Esizdami, esizdami? Ay. To'g'riga bosardik, ketdik. Bosing. To'g'riga bossak, shu yoqlarda. Bosing, yashab. Bosing. Bosing. Bosyapman. Ana do'stlar ko'rindi. Do'stlar, biz bilib, men bu yerni birinchi aylanib chiqaman, siz qayoqda qo'riqlab turing. Yana uyimizni yo'qotib qo'ymaylik. Bo'pti. Ya mayli, yuzdan boravering. Qayerda qo'yib qo'yamiz? Ash tarafdan keyin uyimizga boraveramiz. Do'stlar, like bosinglar, yangi joyni kashf qildik biz. Hozir tushsak, qani uyimiz ko'rinyaptimi? Bo'pti. Uyimiz yo'q. Qayog'imizdan shunday oshadi, orqaga qaytaveramiz. U yog'i cho'llar, cho'l u yog'i. Yaxshi. Yaxshi, bir Quyon tarafdan. yuribdi lekin. Quyon o'ldiramiz, ketdik. Quyonlarni o'ldiramiz, quyonlarni o'ldiramiz. Bu yoqqa kel. Shu quyonni o'ldirsam like bosasizlar, qarmon uzab ketdi. O do'stlar, shu bizda omad shaxta. Kirkalaringiz bormi oldingizda? Yo'q. Bekor bo'libdi-da. O'ldirdim bitta quyon. Yaxshi, like bosinglar. Lekin bu ham chiqmadi. Ha. Shunisi yomon ekan. Katta bo'lmagan ekan quyonimiz. Do'stlar, bu yoqlarda. Boshqasini qilib ko'ramiz. U do'stlar, уже biz oroldan ketsa bo'ladi. Bu Bu yoqlarda o'rmon ekan bu yog'i. Katta o'rmon. Do'stlar, уже qishloq topdik. Like bosinglar. Bu uyushtirilmagan, hech qanaqa uyushtirishlari yo'q. Bu yerda shunchaki like bosinglar. Nima quyonlardan bo'qam chiqmaydi. U jitellar yuribdi уже. Qishloq. Do'stim qani? Men borib uyimni ko'chirib kelaman, ketdim. Bo'pti, siz Yo'q, yo'q, qaytamiz bu yerga. Ana shunda uyimni ko'chirib kelaman. Yo'q, bu yoqqa kelmaymiz. Biz orolda yashayveraylik. Oshqovoq topdik do'stlar, yaxshi. Do'stim, bu yerdagi ko'rib chiqinglar. Mana shunday narsalar olib oling. Olib olamiz bularni, yaramaslar. Ha, qishloqlar, sizlar tunab ketyapmiz. Shunga keldik biz. Hammasini tunang. Bedalarni oling. Mazza. Mazza, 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 mazza. Kim yemaydi, biz yemaymiz. O'sha bularni. Sabzi. Do'stlar, like bosinglar. O'sha biz cho'chqa qamaymiz. Davay, cho'chqa qamaymiz. Do'stlar, endi uyimizga eson-omon borsak, topolmayapman. Shu cho'lda aylanib turavering, qayerga topamiz. Men sizni oldingizga olmoslar bo'lsa, olmos olib boraman. Agar ha. Agar anaqasi bo'lsa, bularni hammasini olamiz. Agar diskasi yo'q ekanda bularni. Shunisi yomon ekanda. Do'stlar, yaxshi bu narsa. Давайте. Oshxonasi yo'q ekanmi? Oshxonasi yo'q. Hech qayerda. Mayli, bizga bularning o'zi ham yetaveradi. Endi siz qayerda edingiz? Bilmayman. Siz meni topsangiz bo'ldi, men uyda bilaman. O do'stlar, men уже ketyapmiz do'stlar, like bosinglar. Like, like, like. Ha, qishloqlar kelmaydi ekan. So'radim. Men uyimni ko'chirib ketaveraman. Ha, qishloqlar ham kelganda. Deyaptim, lekin biz orolda yashab qolamiz deganmiz. Ha, biz ham agar biz sal, biz o'zi shu yoqqa ko'chib kelmoqchi edik, lekin biz sizlarga va'da berganmiz orolda yashab qolamiz deb. Siz qayerdasiz endi? Cho'ldami? Qayerda bo'lasiz? Cho'lda qayerdasiz? Qayerda oldidami? Qayerdasiz? Sizni ko'rmayapman. Qayoqda oldidamisiz? Ha. Hozir borib ko'raychi siz oldingizga. Atrofda faqat kechqurun tushyapti. Ha, uyga kechqurun tushdi do'stlar, yomg'ir ham yana quyapti. Sapga o'ynab. Yog'ochlar bormi? Hech narsam yo'q do'stlar. Faqatgina 4 ta yog'ochdan tashqari. Men sizni ham qidirib yuraman. Nomingiz ham chiqmayapti, ismingizni ko'rmayapman. Hozir bu yerda zombilar tug'iladi menimcha. Yo'q, tug'ilmaydi. O'zlar ko'rdinglarmi? Chaqmoq chaqyaptimi? Nima bo'lyapti hozir? Toping. Dengiz bo'yida turib turing. Men sizni o'zim qidirib boraman. Toping. Qayerdasiz? Qayerdasiz? Hozir men sizni oldingizga boraman. Men balandlikka Menda fikr bor, juda ham zo'r. Men balandlikka chiqaman. Balandlik? Ha, chiqayinchi. Ko'rdingizmi meni? Ha, o'rmonga yaqin joydamisiz? Yo'q. Yo'q, unda sizni ko'rmayman ekan hozir. Men o'rmonda emasman. Cho'ldaman. Xo'p. Cho'ldamisiz? Ha. Men ham cho'ldaman. Shu Sal men ham oldinroq yurib turib balandlikka chiqaman hozir. Bo'ldi, sizni ko'rdim. Ko'rdingmi? Bo'ldi. Ha, shu yerda turib turing. Ketyapman oldingizga, ha, uni. Ko'rdinglar, ha, ana. Meni, Mana tepaga chiqyapsiz. Bo'ldi, qayiq qani? Oldim endi. Uyimiz qayerdaligini bilasizmi? Hı? Ketdik unda. Siz meningchi? Ketdik. To'xtab turing. Chiqdim. Qani, adashib qolsak, pishdik. Muhammad adashib qolmaslik do'stlar. Like bosib obuna bo'linglar. Bu videoni 4-qismini ham chiqarishimiz mumkin. Mana do'stim aytganidek, ketyapmiz uyimizga. Agar uyimizni topib borsak, obuna bo'lib qo'yinglar. Hozirgacha agar obuna bo'lmaganlar obuna bo'lsin, agar obuna bo'lganlar like bosib qo'ysin. Agar like ham obunani ham bosganlar kommentariy yozsin. Agar uchalasini ham qilganlar bo'lsa, nariga telefonni qilsin. Orol ko'rinyaptimi уже? Ha. U sal boshqasi. Lekin uyimiz esa bizniki esa boshqa yerda. Mandaroqdan bitta bosamiz. Ha, bo'ldi, to'g'ri ketyapmiz. Yuravering. Boramiz. Atrofga aylanib ko'ring. Bunday boramiz. Bunday boramiz. Buyoqqa borib yuramiz. Farqi yo'q. Buyoqqa borib yuramiz. Uyimizni topishimiz kerak. Do'stlar, Kim uyimizga yuryapti? Men esa yo'q. Ha, shu atrofda shu aynaqani Tomonda yo'q. Quyosh bo'lganda edi. Hop, do'stlar. Quyosh bo'lganda. Atrofimizda orol degan narsa ham yo'q-u. Avvalgi orol qayerda edi o'zi? Bo'ldi do'stlar, bitta orol topdik mana. Hozir endi shu do'stlar, mana hozir orol topdik. Bu yerdan biz hozir Shu tunab qolamiz u. Yo'q, orol shu atrofda. Bo'lishi kerak. To'xtangchi, men shu yerda. To'xtangchi. Tunab qolamizmi yo? To'xtab turing, ertaman bo'lsin. To'xtab turing. Ertaman bo'lsin, to'xtang. To'xtang, men ham bilaman, ertaman bo'lsin. Xo'sh, do'stlar, hamma to'xtaymiz. Ana do'stlar, uyimizni topdik. Ana, to'g'rida. Ha, bo'ldi. Chatdim men qayerda. Qayerda siz boravering, men suzib boraman tezda. Do'stlar, like bosib obuna bo'linglar, uyimizni topdik. Bildinglar уже. Mana hozir obuna bo'lishinglarga ozgina qoldi. 1 2 3 obuna bo'linglar. Ketdi. Davay, let's go. Daraxtlarimiz ham o'sib qolibdi-yu. Uxlab yuboraylik, bitta charchadik. Men bo'xchi ko'rmayapti. Mani ko'rmadingiz. Uydan asardan ko'rmayapti. Hozirgi turgan orolingizni ko'ryapsizmi? Orolim o'zimda turibdi. Ashikka boring. Voy, dod. Men hali ham uyimni ko'rmayapman. Kelib meni olib ketib bilyapti, сволочь. Uyni ko'ryapsizmi? Uyimni Uy dedibman. Hozirgi turgan orolda. Hozir turgan orol oldimda turibdi. Ha, chiqing eshikka. Sizga nima yo'qman. Chiqing. Boring eshikka. Men ekan tepa uyimiz. Ketdim men. Men boshqa tomonga yurayotgan. Kelyapsizmi uyga? Bo'ldi mana. Uyni men ham topdim. Uyni topdi ana. Lekin men sizni ko'rmayapman. Ko'rmaysan-da bilay. Qaytasiz. Bo'ldi, uyimga keldim men. Ha, ko'rdim sizni. Ey, Uxlayman oldi, fitillamasdan. Uxlang. Uxlayman. Eshigingiz ochib qopti. Meniki ham ochilib qopti. Uxlang. Do'stlar, dam oldik. Uxlayotganimizda obuna o'qinglar. Turdik, sizlar obuna bo'lgansizlar. Endi bu videoni 4-qismini ham chiqaramiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr.